Davr shamollarga qo'nishdek uslanish bilan jon boqirgan avrishim shoirlarning aksicha, qorag'aydek qaysarlik bilan ijodiyat manzilini davom ettirgan bu g'ayur qalam sohibi naqsh chekkan baroqlarga nazar tashlasak, quruq madhiya yangrab turadigan qobilik tizintilarni emas, tatliqlikda hasanni, shirinlikda shakarni, ochiqlikda kekrini, qattiqlikda olmasni, o'tkirlikda nashtarni biz tushadigan ajoyib misralarni uchirtamiz. Bu avazlıq əsərini düşürməkçi bolsanız, şeirimin tor bekitiga kiring. Tor bekat adresimiz www.chekit.com. Kumush kabi yaltiroq, marvoyatdek poqiroq, bir cho'qqiba osmonga mag'rur beshi taqashgan, uning eti xon tangri taqqa joylashgan. Mashriqdan chiqsa oftob, hammadan avval boshlab, shu cho'qqini so'yidi, mangziga yiqib mangzin, o'tib uning qeshidan g'arbga mang'ar ondin. Kechi bo'lsa to'lin ay, o'tmaydi undi qo'nmay. Yetti yulduz hamyukar, Zuhal bilan mushtari, uni yo'qlab o'tidi, tozim qilib har biri. Erimaydi qish yezi, oq shoydek qor muzi, ko'prigiga taqoliq tabiatning arkisi, toshni yerib chiqqan u mo'jiza qor laylisi. Şunlaşqını bu çoqqa, ba'zi bo'lib o'rliqa, ko'rinadi ko'zdagi oq echilgan gul kabi, yoki bahor kunlari oqu qo'ngan ko'l kabi. Buni bilmay bir janob, xon tangriga bir qarab, deb tashladik bu choqqa, yiroqdan qaramoqqa, o'xshaydi ekan al bo'lgan qo'shin tutgan bayroqqa. Xon tangri buni anglab, kulib qaqaqlab. Dedi, nada cho'ng bo'lgan beshi qapoq janobsiz. Quloq sening qamag'ay, bu gapingiz javobsiz. Darvaqa, men o'zim, soqol chechim ham yuzim. Lekin hargiz emasman siz aytgandek oq bayroq. Tabiatim mijozim, oq bayroqdan bak yiroq. Odam ota ham havo. Jannatdan chiqqan chog'da tunji tug'ilgan o'g'li men edim bu zaminda. Bo'z ichib urug' chashqan yeshil boda terimda. Nuhning kimisi to'panda, yo'l topolmay ozg'anda, og'zimga zaytun tishlab bog'an kaptar men edim. Hayotlikning nishoni ashu xabar men edim. Xo'sh, Mingizlik Iskandar boshlab kelganda xatar, uning o'tar yo'lini to'sib qo'ygan men edim. Sharqning kuchini to'nitib qo'ygan men edim. Yipak yuklagan karvon, qo'ng'iroq jaranglatgan, shu qadim yo'llarda ham qo'rqchi posibon, osh-tuz berib karvonga ham bo'g'. Ey janobi muhtaram, bilib qo'ying shuni ham. Tarix degan kitobning xeti menda putilgan. Mingni chigish tugilla mening bilan yeshilgan. Qog'oz, kompas, matbaa, Doğru degan mo'jiza. Mendan o'tib jahonga taralgan ham kengaygan. Madaniyat beshigim o'z qo'limda tebratgan. Demak, ta ilmi saqtin
biri baman uzoqdan. Şunu beşim aqargan, hatta kiygan to'nim oq. Lekin o'zim emasman, siz aytgandek oq bayroq. Bu kang zamin vatanim. Ona bog'liq jon tenim. Choy soqolning oqlig'i, tarix qasrining uli. Ko'kka taqashgan beshim shu vatanning simvoli. Qora bulut to'ssimi, chaqmoq kelib so'qsimi, egilmasdan bu beshim mag'rur turdi hamma vaqt. Qandoq qilib men endi bo'lib qalay oq bayroq? Qalbim qizil cho'qtirib, qizil tug'ni ko'tarib, ketivassam mardona, naqsham g'olib yangiroq. Qaysi yuzingiz bilan meni deysiz oq bayroq? Şiir yazmak asan, haq sözlemek tez. Şairga heris tama, bunga heves. Yozg'onni qadrla, avval sen o'zing. Setib xajdigili, u tovar emas. El uchun yugurtsang qog'ozda qalam. Tog'larning beshiga tikarsan alam. Va lekin suv qo'shib qo'ysang siyoga, izlaring tez o'chib chekarsan alam. Ajib bir go'sh ekan bu yurak degan. Har tanda u har xil his qilar ekan. Agar u ishmisa vijdon sharobin, ilg'ida esiqliq sesiq go'sh ekan. Shuhrat kameriga uzatqichi qo'l. O'tinchi buvayning og'amchisi bo'l. Tojdorlar tojining ko'zi bo'g'icha. Ko'klam yomg'irining bir tomchisi bo'l. O'tni yerim qilmoq turmushda bor ish. Bilimli o'tniga olmoqlik xor ish. Birovning to'nida tarlayman demak, vijdonli kishiga bir umr or ish. Bilmakdan murod nom shuhrat emasdir. Shuhratga intilish razil havasdir. Bilganni don qilib etizg'i chassang, usuli algi bo'lsa, ushbu bastur. Yolg'onchining tili chechaksiz pilak. Chechaksiz pilakda naqilsun xamak. Uzarxon siri u o'z egisini bug'udu jilondak bo'lib chambarak. Osmonga nazar sol, yulduz besanaq. Usishmay o'tidi azaldan inoq. Jon kengra do'stim, yetar hammaga. Odamga yarashmas so'ngak talashmoq. Ko'ngil bo'stoniga jon sig'idi. Jon turmoqratda osmon sig'idi. Mabodo rashk hasad qoplisi uni teriqning qostirg'ani oram sig'idi. Saylon bilan kishi to'rga chiqqan ba. Davlat qushi qo'nsa amal tutgan ba. Va lekin olimlik martabasini riyozatsiz qachon berib topgan ba. Birar nodon sana o'gasi donish. Kulib qo'ygunima sen qilma koyish. Eshakning bemahal hangrab tashlashi atom davrdimi turmushda bor ish.
Her tömür kishenning suri bek yaman. Lekin u qo'rqidi bosgandan hamon. Agar ruhda bo'lsa qulluq kishini bosganni tarqamas anga hech qachon. Jabr zulm Shohi Sultonning ishi. Rashk hasad Molla Ishonning ishi. Kibr boyning mikr tannoz juvonning xulosa hammasi shaytonning ishi. Azim daryo oqar shavqun suransiz. Ni erlar qoldi cho'ldashda kibansiz. Ne hojat ko'ranglash bizga ay do'stim. Oylini verer yer sensiz ve mensiz. Oltin can içirmey qo'zg'asa havas. Güzelning ko'zlari seni qilsinmas. Kuning o'ssa olqish maqtashlar ara. Ogoh bo'l, hayotning bu o'zi emas. Baxtu omad umoqush soyisiymish. Turush turmasligi o'z xohishimish. Tasodif omadga g'ul bo'lgan kishi jimi ahmaq omoqatlar beshimish. Tug'ilganda tang'idoq Tangri oldida. Tang emas bizlekin davr oldida. Ko'ranglab ketmagin omadlaringdan. Tang bo'lamiz oxir yana qabr oldida. Unikim do'stima rohatda inoq. Ayrılsa seningdan g'urbatda biroq. Soyangga nazar sol tabakkur bilan yo'riqda billayu zulmatda yiroq. Unikim do'stima g'aybatga mohir. Sening ham qo'ymag'ay bir chetda oxir. Misol shuki chayonga bari o'xshash. Qiri yoshu bovoq donish akobir. Unikim do'stima har kunda va'da. Bugunning atsimi yana ata. Misoli cho'ldagi bilbilga o'xshar. Uni qo'g'lab yetishmak sonada. Unikim do'stima ham sana yo'ldosh. Raqibing birla ham u bo'lsin yo'ldosh. Misol shuki, nimidar xalqi olam, agarchi ikki yor tutsa qalam qash. Vay sana neden Unikim do'stime hem sana
yoldaş Rakibim birlem U bulsam undaş Misal şu kelimeder her alem Egerçe iki yar tutsa kalem kaş Egerçe iki yar tutsa kalem kaş Til dengizidan fazohat durdanlar suzib, fikr yipiga o'tkazishda she'riyat peshvolarining masligini keltirgudek badiiy didqa ega bu iste'dodli shoirning obidasi u tig hayot chig'idila tiklanib bo'ldi. Uning ba'zi g'azal muhammas ruboilarining xuddi xalq qo'shiqlaridek el qalbiga o'rnab ketishining o'zi buning muhim bir dalili emasmi? Shuncha nurg'un o'chmas izlarni qoldirib turg'liq. U 58 yosh chig'idila o'zining umr manzilidan mundaq yakin chiqardi. Umr manzilida istab g'uborsiz chin haqiqatni qalamlarda kezib yurdim, chekib ming bir mushaqqatni. Va lekin yo'q ekan tuz yo'l, tepishda ushbu maqsadni. Temir qilib o'tdi ko'p umrim, tushunmay sirri hikmatni. Ishit dilbar bayon aylay, sana bu haqda suhbatni. Tug'ilg'ash ikki mu'mindan o'tib 58 yil. Yakunlash soati yetdi, umrni endi astoydil. Nazar sasam besib o'tgan yo'limga bo'lmayin g'ofil. Oqur ko'z yoshlarim go'yo bo'lib ertish va yoki nil. Jonda chekmagay hech kim, meningda ko'p nadomatni. Yo haqqa atmadim qulluq, yo elga qilmadim xizmat. Beg'imga ko'z yetib keldi, qo'limdan ketdi ko'p fursat. Hamisha o'rtibon dilni, yerinchab bir alam hasrat. Azoblab kecha-yu kunduz qilur jonimni betoqat. Ravodur qanchalik qilsam, o'zimga do'q malomatni. Ona yurtim berib oqsun, beqib o'stirdim asrab. Avaylab mayzida kaltang, chechib boshimga zar ottab. Berib tilham, aql idrak, qatarga qo'ydi yo'l boshlab. Qanoti ostiga oldi, ig'ir kunladi ming-minglab. Nechukmu yondiraman bu onalik mehri shafqatni. Baharni kuylishar qushlar chig'ida har sahardamda. Nishqa bulsin bir his tirik farzandi odamda. Vaholanki ado bo'lmay hisobsiz qarz bu zimmamda. Amon qaynaydi hasratlik, pushaymon obi didamda. Umrni zoyi qilmasan, o'lib mendan bu ibratni. Xiyolim dengizi tinmay, tesh ming chayqilib qaynoq. Kechalar oz yumib ko'zni va gohi tonggacha uyg'oq. Chiqodim bir yakun oxir, umr manzilidan shundoq. Umrdir bir kurash hargiz, emas u bizga ovunchoq. Yo'latma ey ko'ngil amdi, o'zingga zarra g'aflatni. Fikr daryosiga qancha teran chumgan siri har tun. Ko'ngilning kirlari shuncha yuyildi tarqidi afsun. Hayotim garchi pushmonliq, dilimdir notavon mahzun. Va lekin jon kitobiga qo'shildi yuzdiman mazmun. Shukrkim qo'lidi mangu, yo'q tong qor zulmatni.
tafakkur ko'zila boqsang, agar olamga bir karra amastur xoli hikmatdan va hattoki asalhara chumula chig'ida tinmay topur o'z ajridan marra kishi kim bilsa bu balki xazina siridan zarra fikr qil ham tushan o'gan bu jonliq sirri hikmatni bilib yatgan siri inson hayotning sirini ko'proq ko'ngil ro'shanlashib ondan tushangay o'zini xo'proq misol qarg'u nechuk bilsun quyosh qandog'u oy qandoq bilur ammo go'dak hatto nechukdir gul nechuk yaproq demakki ma'rifatdan jon topur aqlu farosatni o'limni o'ylasa har kim bilur o'z zotini ondan tug'ilmoq so'ngra o'lmaglik oyondir hammaga oydin lekin nada qachon qandoq o'lishni kim bilur oldin yeshilmas bir tugum bo'ldi bu mavzu davra davrondan g'animat bil odamzodga biror tuhfa va xizmatni jahon boqiy emas luqmon chig'ida topmadi darmon misoldir Rumi Iskandar va hatto erki Chingizxon kelib ketmak bilan mashg'ul jahonga behisob karvon o'tar dunyo kechar dunyo faqat xalqlar surar davron umr manzilidan topdim nihoyat shu haqiqatni tug'ilgan har buloq yig'lab tusharmish yaga odatda ajal kelsa yana yig'lab ketarmish kishi hasratda va lekin yig'lamay ketgan kishilar ham bor albatta kisharmanda qilib hardam o'limni jangovar sapda nayamliq baxt edi bizga agar topsoq shu fursatni yetib ko'z so'g' shamol takkash g'ozon bo'g'on kabi yaproq umr manzilida oxir bo'lurmiz bir dova tuproq bu tuproqda unar ba'zan tikan yoki xunuk qamqoq echig'oy ba'zida gullar chechib xush atrini har yoq demak har kim berur shaxsan umrga o'zi qimmatni kishi qismatni bilmaydi so'rab hatto Suhaylidin topur izzat va yo kulpat ko'ngilning zavqi maylidin nima tarsa shuni olmoq bo'lur o'z xuy paylidin na bo'ldi holi fir'avnning takabburlik tupaylidin urug'ni tanlamay chashsang tikan bosqay ziroatni umr go'yo erur bir sham tugar albatta ko'ygancha oshar qadri lekin shuncha erib jismi tugaygancha ko'ringki oshig'i parvon ko'yib ishqidi ming-mingcha tasadduq aylidi jonni kecha sham nuriga shuncha umr manzilida koshki kishi topsa shu qismatni bayon qilganlarim garchi dengizdan tomchidir ammo namoyandurgi quyosh aksi bir tomchi suvdimu hatto muhammas alga yetkizsa umr chinlig'ida ma'no mukofot shu edi men uchun emasman o'zgaga tashno ko'chatni tikkuchi mayli ko'rinmay xatni Baharsız
toqatni nazar solsam besib o'tgan yo'limga bo'lmayin g'ofil jahonda chekmagan ishkim menimda ko'p nadomatni jahonda chekmagan ishkim menimda ko'p nadomatni ya haqqa atmadim qulluq ya alga qilmadim xizmat ravodur qanchalik qilsam o'zimga do'q malomatni ravodur qanchalik qilsam o'zimga do'q malomatni ana yurtum deb oqsib beqib o'stirdi men asrab nechuk yondirarman bu analik mikri shafqatni beg'imga ko'z yetib keldi qo'limdan ko'p fursat ömürni zoy qilmasam ilibman bil bu ibratni ölümni o'ylasa har kim bilar o'z zotini andin g'animat bil odam zotqa birer tuhfa va xizmatni o'tar dunyo kechar dunyo faqat qiliblar surar davron ömür menzildim tapdim nihayet şu hakikatni ömür menzildim tapdim nihayet şu hakikatni